Assalomu alaykum. Siz Najot ta'limning YouTube sahifasidasiz va bugun biz siz bilan grafik dizayn bo'yicha suhbatlashamiz. Temurbekning gaplaridan so'ng sizlarda tabiiy holatda dizayn nima degan savol tug'iladi. Grafik dizayn bu sodda qilib aytadigan bo'lsak, vizual aloqa. Najot ta'limni och niyati yurgan paytimiz logotipga ishimiz tushdi. G'oyam aytaman, 15 ming tanga logotip tayyor bo'ldi. Endi Najot ta'limning SMM dizayn oyligiga keladigan bo'lsak, foundation hamda mutaxassislik yo'nalishlariga bo'ldik. Foundation bosqichida nimalar o'rganamiz? Ustozlarimiz sizga to'liq ma'lumot berishadi. Foundation kursimizga biz motion grafika yo'nalishini qo'shdik. Biz sizlar bilan 3-chi va 4-chi oylar davomida shakllar bilan logo sinyorlarini chizishni o'rganamiz. Undan keyin ranglar teoriyasi, biz sevib tomosha qiladigan kinolar uchun kino posterlar. Bu barchasi esa grafik dizayn yo'nalishi hisoblanadi. Va haqiqiy ma'noda shu kasb egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, biz sizni Najot ta'limda kutib qolamiz. Najot ta'lim. Najot ta'lim. Assalomu alaykum. Siz Najot ta'limning YouTube sahifasidasiz va bugun biz siz bilan grafik dizayn bo'yicha suhbatlashamiz. Sizda savollar tug'ilishi mumkin. O'zi umumiy grafik dizayn nima? Qanaqa videoga kirib qoldim? Nima haqida gapirilyapti? Bular haqida birozdan so'ng to'liq gaplashamiz. Bundan avval Najot ta'limda grafik dizayn yo'nalishi qachon tashkil topgani, qanday yo'llardan o'tilgani va bugun biz sizga nimalar haqida gapirib bermoqchiligimiz bo'yicha qisqagina to'xtalsam. 2018 yil Najot ta'limni ochish niyati yurgan paytimiz logotipga ishimiz tushdi. Ya'ni Najot ta'limni nomini tanladik, nom tanlashgacha bo'lgan jarayon 2 oy, 3 oy vaqt davom etdi. Men o'yladim endi, xudo xolasa hozir bir joyga kiraman, paligrafiya yoki boshqa joylarga. Men g'oyam aytaman, 15 ming tanga logotip tayyor bo'ladi. Balki siz ham xuddi shunday o'ylarsiz, va lekin bu xato fikr ekan. Buni keyinchalik dizayner bilan suhbatlashganimdan so'ng bildim. Red Fox kompaniyasiga bordim va u joyda Rahimjon Gaziyev do'stimizga Najot ta'lim uchun logo qilish kerakligi haqida aytdim. Ular menga logotipda bo'ladigan bosqichlarni aytib o'tdi va logotip uchun bir oy vaqt so'radi. Ha, oddiygina logotip, siz bugun ko'rib turgan bu logotip bir oy davomida tayyorlangan. Va o'sha bir oy davomida tayyorlangan logotip uchun biz joy ijara haqimizni to'lab borganmiz. Chunki logotip tayyor emas va biz reklamalarni boshlay olmaymiz. Va men Rahimjonga aytdim, keling grafik dizayn yo'nalishini Najot ta'limda ochaylik. Va ular menga, Temurbek, bu yo'nalishda ochish va rivojlantirish juda qiyin narsa, biz harakat qilib ko'rganmiz, lekin o'xshamagan. Men aytdim, o'xshaydi va buning bir yo'li bor. Biz motion grafika orqali reklamalarni amalga oshiramiz. Va Shavkat akamiz bilan birgalikda motion grafika roliklar qildik va grafik dizayn kurslari ochildi. Ochilgan vaqtida boshlanishiga biz ko'proq texnik darslarga, ya'ni Photoshop, Illustrator, shu kabi dasturlarni o'rganishni boshlagan edik va shu bilan rivojlandi. Ma'lum bir bosqichlardan o'tdi. Biz grafik dizayn kurslarini rivojlantirdik, ustida ishladik va bugun shu jamoa bilan grafik dizaynni yangi bosqichga olib chiqmoqchimiz. Va aynan sizga grafik dizayn haqida gapirib beramiz. Temurbekning gaplaridan so'ng sizlarda tabiiy holatda dizayn nima degan savol tug'iladi va sizlar bilan bu savolga javob topishga harakat qilamiz. Tasavvur qiling, ko'chaga chiqqanimizda atrofimizda o'rab turgan dizayn, o'sha taxtalari, billboardlar yoki reklama posterlari. Azgina yuramiz, metroga yetmasdan o'ng qo'limizda dorixona, chap qo'limizda panel bo'lishi mumkin. Metroga tushganimizda reklama posterlari va hokazo. Tasavvur qiling, siz o'quv markaziga kelguningizcha atrofingizda yo'l-yo'lakay dizaynlarni ko'rib ketasiz. Faqatgina u reklama dizaynlari emas, balki o'sha billboardda umumiy konstruksiyasi, o'sha avtomobilning dizayni, yo'lning dizayni, landshaft dizayni, arxitektura dizayni va hokazo shunga o'xshagan dizaynlar. Aslida dizaynning qisqagina ta'rifi bor. Bu ta'rifda shunday deyiladiki, ya'ni dizayn bu konstruksiyalash, ya'ni umumiy dizaynda biz konstruksiyani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va dizayn bu tartiblash, ya'ni dizayn tartib orqali ko'rsatib beriladi. Ya'ni butun dunyo, butun koinot tartibga qurilgan ekan, dizaynda ham tartib mavjud. Va osonlashtirish. Biz SMM postlarni o'qiganimizda 3 sekund ketkazamiz xolos. Ya'ni 3 sekundda biz postni o'qib, keyingi postga o'tganimizda, demak biz ma'lumotni 3 sekundda, demak osongina qabul qilib olamiz. Bu dizaynga osonlik, ya'ni qulaylik keltiradi. Bu degani, demak biz bu yerda hech qanaqa muammo ko'rmaymiz degani. Muammoga yechim
topilgan bo'lsa, biz uni dizayn deyishimiz mumkin bo'ladi. Hozir siz Dilshod aka gapirib bergan ma'lumotlardan shuncha narsani o'rganishim kerakmi deb o'ylayotgandirsiz. Lekin dizaynda grafik dizayn yo'nalishi mavjud. Bu nima deydigan bo'lsak, grafik dizayn bu sodda qilib aytadigan bo'lsak, vizual aloqa. Xo'p, bunga nimalar kiradi deydigan bo'lsak, atrofimizda barcha biz ko'rib turgan media yo'nalishidagi sohalar, ya'ni oddiy ko'chadagi bannerlardan tortib, posterlargacha, ijtimoiy tarmoqlarda duch keladigan doimiy dizaynlarimiz, bu barchasi esa grafik dizayn yo'nalishi hisoblanadi. E'tibor bering, bu yerda meni ismim paydo bo'lyapti. Buni grafik dizayner tayyorlagan. Ana endi bu ismim harakatlanyapti. Buni esa motion designer tayyorladi. Endi esa ushbu holat umuman teskari ham bo'lishi mumkin edi. E'tibor bering, bu dizaynni esa super designer tayyorlagan. Ranglar, shriftlar, u joylashuvlar umuman mazamiz qochadi bu narsadan. Biz sizga bu bilan sog'lom va nosog'lom dizaynni ko'rsatib bermoqchimiz. Lekin afsuski, grafik dizayn bu faqatgina Corel Draw, Illustrator, Photoshop dasturlarini bilishning o'zi kifoya emas. Grafik dizayn bu keng yo'nalishdagi ishlar. Ya'ni ranglar bilan ishlash, tipografika, kompozitsiya va eng asosiysi kreativ, did, farosat talab qilinadigan sifatlarga ega bo'lgan sohadir. Mana shu sifatlarga ega bo'lgan insonlarni biz grafik dizayner deb atay olamiz. Va bizning maqsadimiz ham aynan shu kabi insonlarni, shu kabi mutaxassislarni tayyorlash. Hozirgina ustozlarimiz bizga dizayn hamda grafik dizayn bo'yicha ma'lumot berishdi. Aytishim kerak bo'lgan jihat shundaki, shu vaqtgacha Najot ta'limda bitiruvchilarning o'rtacha 70-80% muammosiz shekilib kelishgan. Vaholanki biz ishga kirish bo'yicha hech qanday kafolat bermaymiz. Buning turlicha sabablari bor. Sabablardan biri biz insonga bilim bera olamiz, lekin hayotiy ko'nikma, tajriba kabi narsalar vaqt davomida shakllanadi. Va bu narsani afsuski hammaga o'rgatib bo'lmaydi. Yangiliklardan biri shundan iboratki, endilikda grafik dizayn yo'nalish uchun faqatgina imtihon orqali qabul qilamiz. O'ylashingiz mumkin, biz o'quv markaziga ham imtihon bilan qabul qilinamizmi? Ha, endilikda Najot ta'limga grafik dizayn uchun faqatgina imtihon orqali o'quvchilar qabul qilinadi. Imtihonni joriy qilinishligining o'ziga yarasha sabablari bor. Juda ko'pchilik grafik dizaynga bo'lgan talabni ko'rgan holatda o'zini bu sohada sinab ko'rmoqchi bo'ladi. Ya'ni yana aytaman, sinab ko'rmoqchi bo'ladi va bu sababli uning vaqti va puli bekordan bekorga isrof bo'lyapti. Va biz bu narsani istamaymiz. Ya'ni sohada haqiqatan o'zini ko'ra oladigan, aniq maqsadga ega grafik dizaynni sevadigan insonlarni ko'rishni istaymiz. Va shu maqsad asosida imtihonlar joriy qilindi. Imtihonlar joriy qilinishligi bilan birgalikda eng katta yangiliklardan yana biri biz grafik dizaynni foundation hamda mutaxassislik yo'nalishlariga bo'ldik. Foundation bosqichida aynan nimalar o'tishligimiz, mutaxassislik bosqichida aynan nimalar o'tishligi haqida ustozlarimiz sizga to'liq ma'lumot berishadi. Ishonamanki, agar bu videoni oxirigacha ko'rsangiz va grafik dizaynga qiziqsangiz, hayotingizni yangi bosqichga, yangi marralarga olib chiqishga turtki bo'ladi. Tasavvur qiling, siz Graphic Design Foundation imtihonlaridan o'tdingiz. Keling endi Foundation bosqichida nimalar o'rganamiz? Shu haqida tanishib chiqamiz. Foundation kursimizda siz Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Corel Draw, Adobe InDesign va Motion Graphics uchun Adobe After Effects dasturlarini hamda dizayn texnologiyalarini o'rganishingiz mumkin. Endi men sizga 1-oyda nimalar o'tilishi haqida ma'lumot berib o'taman. Demak, 1-oyda biz Adobe Photoshop dasturini o'rganamiz. Adobe Photoshop dasturi yordamida biz kun davomida vaqtimizni sarflaydigan ijtimoiy tarmoqlar uchun tayyorlanadigan dizaynlar, biz sevib tomosha qiladigan kinolar uchun kino posterlar hamda odamlarni hayratga sola oladigan darajadagi foto manipulyatsiyalarni tayyorlashimiz mumkin. Oraliq imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirganingizdan so'ng 2-oy bosqichi boshlanadi. Bu haqida do'stlarimiz ma'lumot berishadi. 1-oyda raster grafikasiga asoslangan Photoshop dasturini o'rgangan bo'lsak, endi 2-oyda vektor grafikasiga asoslangan Illustrator dasturini o'rganishda davom etamiz. Rasterli va vektorli grafika nima? Ularning farqlari qanday? Demak, rasterli grafika bu pikseldan iborat bo'lgan tasvir hisoblanadi. Misol uchun biz biror bir buyumni yoki mevani rasmga olamiz. Misol uchun olmani rasmga olamiz, uni Photoshop dasturiga tashlaymiz. Uni yaqinlashtirganimizda, demak, tasvirda piksellar hosil bo'ladi. Tasvirda piksellar yig'ilmasidan haligi tasvir umumiy holatga, ya'ni olma holatiga keladi. Tasavvur qiling, xuddi shu tasvirni biz vektor grafikaga tashladik. Corel yoki Illustratorda
uni chiziqlar va shakllar bilan ustidan ishladik. Uni yaqinlashtirganimizda piksel emas, balki chiziqlar va shakllar ko'rinishi boshlaydi. Ya'ni bir-biridan farqi rasmli grafikada tasvir pikseldan iborat bo'lsa, vektorli grafikada chiziq va shakldan iborat bo'ladi. Rasterli grafikadagi tasvir va vektorli grafikadagi tasvirni o'ta yuqori darajada kattalashtirib yoki kichkinalashtirgan bo'lsak, rasterda sifat buzilib ketishi mumkin, a vektorda sifat umuman buzilmaydi. Ya'ni sifat darajasida tasvir bir-biridan farq qilishi mumkin bo'ladi. Rasterli va vektor grafika haqida tushunchaga ega bo'ldik. İkinci oyimizda esa vektorli dasturlar asosida Adobe Illustrator, Corel Draw dasturlarini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu dasturlarimizda quyidagi narsalarni o'rganamiz. Tasvirlarni vektorli holatda chizishni, tekstlar bilan, ya'ni matnlar bilan logo va shakllar bilan logo simvollarini chizishni o'rganamiz. Poligrafik mahsulotlar dizaynini ko'rib chiqamiz. Package design, ya'ni mahsulot dizaynini ko'rib chiqamiz va shunga o'xshagan dizaynlarni vektorli holatda chizishni Adobe Illustrator, Corel Draw dasturlarida sizlar bilan o'rganamiz. Demak, biz 3-oyda Adobe InDesign, Adobe Lightroom va Motion Graphicga asoslangan Adobe After Effects programmalarini o'rganamiz. Dastlab sizga Adobe InDesign va Adobe Lightroom haqida ma'lumot berib o'taman. Barchamiz yoshligimizdan kitoblarni sevib o'qiganmiz. Hech o'ylab ko'rganmizmi? Bu kitoblarning dizaynini kim va qanday dastur orqali tayyorlaydi? Albatta, Graphic Designer va InDesign dasturi orqali. Demak, biz InDesign dasturi yordamida kitob, jurnal, gazeta, muqovalari va ichki sahifalarning dizaynini tayyorlashni o'rganamiz. Adobe Lightroom dasturi. Demak, bu dastur kameralarimiz yordamida suratga olingan fotolarni tahrirlash imkoniyatini yaratib beradi. Misol keltiraman. O'ng tarafimda kamerada olingan surat, chap tarafimda Lightroomda ishlov berilgan surat. Demak, siz Lightroom dasturi haqida qisqacha bilib oldingiz. Bu haqida batafsil kurslarimiz davomida o'rgatamiz. Hammamiz har kuni televizor ko'ramiz. Yoki bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlarda o'tiramiz. Ko'chalarga chiqqanimizda billboardlarga ko'zimiz tushadi. U yerdagi animatsion roliklarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni sizda shu yerda savol tug'ilishi mumkin. Bu hamma videolarni, reklama roliklarini asli kim qiladi? Albatta, motion dizaynerlar qiladi. Zamonamiz rivojlanib bormoqda. Texnologiyalar rivojlanmoqda. Qancha qulayliklar yaratilgan sari odamlarimiz erinchoq bo'lib bormoqda. Odamlarimiz na matn, na kitob o'qishni yaxshi ko'rishadi hozir. Ularga audio eshitib, yoki bo'lmasa video ko'rib ma'lumotni olish qulayroq bo'lib qoldi. Tasavvur qiling, biz biron-bir ma'lumotni olib, ya'ni uni audio shakliga keltirib, mana shu audioga moslab turib, agar biz video tayyorlasak bormi? Uni ko'proq odam ko'rishga erishamiz. Ya'ni odamlarga mana shu narsa hozir qulayroq bo'lib qoldi. Foundation kursimizga biz motion grafika yo'nalishini qo'shdik. Sababi bozorda bunga talab oshmoqda. Tasavvur qilaylik, grafik dizaynerimiz biz logotip yaratdik va poster yaratdik qandaydir. Endi ular oddiy rasm. Agar biz oddiy rasmni harakatga keltiradigan bo'lsak va undan video tayyorlaydigan bo'lsak, mijozlarga ko'proq ma'qul bo'ladi. Ushbu kursimizda biz After Effects dasturini o'rganamiz va unda biz yasalgan logotiplarimizni animatsion shaklga keltirish, yasalgan postlarimizni animatsion shaklga keltirish va turli xil animatsion roliklarni qilishni o'rganamiz. Endi biz grafik dizayn kursining Foundation bosqichining 4-oyiga yetib keldik. Bilamizki, grafik dizaynerlar faoliyati mobaynida har xil muammolarga duch keladi va shu muammolarga to'g'ri va samarali yechim berish uchun siz dizayn texnologiyasidan boxabar bo'lishingiz kerak. Dizayn texnologiyalari bu har bir dizayner bilishi kerak bo'lgan bilimlar va u bilimlarni bilmasdan boshqa etapga o'tish xato hisoblanadi. Shuning uchun bu bilimlar asosan dizayn olamida fundamental hisoblanadi. Endi dizayn texnologiyalarida biz asosan nimalarda o'tamiz? Tipografika va uning qoidalari va qayerda qanaqa tipografika ishlatilishi. Tipografika deyilganda endi bu shrift, bu verbal kommunikatsiya, to'g'ri siz ko'chaga chiqqaningizda bannerlarda yoki boshqa post materiallarda siz bilan aloqa uyushtiradigan bir instrument hisoblanadi. Undan keyin ranglar teoriyasi va ranglar o'zi nima va qayerda qanaqa ishlatilishi kerak bo'lgan qoidalar tushunchasi. Bir misol keltiraman, fondagi rang hozir o'zgarishni boshlaydi va qaysi rang menga to'g'ri tushishini siz hal qilib ko'ring. Qizil rang, sariq, yashil. Bu ranglar qanchalik meni ochib turibdi. Endi mana bu ranglarni ko'ringizlar, oq, qora. Endi mana shu ikkita rang qanchalik meni ochib turibdi, qanchalik meni yoritib turibdi. Endi shu qoidalarni tushunib olishingiz uchun siz
Dizayn texnologiyasi da ranglar psixologiyasini bilishingiz shart. Dizayn texnologiyalar oyida hamma dizaynerlar bilishi kerak bo'lgan kerakli qoidalar bor va ular juda ham ko'p. Misol keltirib aytsak, kontrast yoki kompozitsiya, komponovka, balans tushunchalari bor va bu tushunchalarni siz shu oyda bafurja ko'rib chiqasiz va o'rganasiz. Shu bilan grafik dizayn kursining foundation bosqichi yakun topadi. Hozirgina siz foundation bosqichida o'tiladigan har bitta narsa bilan tanishib chiqdingiz. Demak, biz foundation bosqichida vektor grafikaga, raster grafikaga kerak bo'ladigan va motion grafika uchun zarur bo'lgan After Effects dasturlarini o'rganib chiqib, u bilan bir qatorda dizayn texnologiyalarini ham o'rgandik. Agarda biz bularni yana ham yaxshiroq tushunib olishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, agarda biz faqat Photoshopni yoki istalgan biror bitta dasturni o'zini o'rganib qo'yib, dizayn texnologiyalar oyini o'tmaganimizda, biz dizayn bo'yicha tushunchalarimiz kam bo'lardi. Yoki deylik, faqat raster grafikani o'zini o'rganib, vektor grafikani o'rganmaganimizda, biz logolar va print mahsulotlarini tayyorlay olmagan bo'lardik. Shuning uchun biz foundation oyiga bizlar uchun eng kerak bo'ladigan fundamental bilimlarni jamlaganmiz. Agarda siz bu fundamental bilimlarni yaxshi o'zlashtirsangiz va foundation bosqichidagi imtihonlardan a'lo darajada o'tsangiz, keyingi mutaxassislik bosqichimizda qiynalmasdan dizaynni o'zlashtirishingiz mumkin. Ana endi foundation bosqichlarini tugatganimizdan so'ng mutaxassislik yo'nalishlarini boshlab olamiz. Birinchi yo'nalishimiz SMM design bo'ladi. SMM design nima deydigan bo'lsak, birinchi navbatda hozirda SMM design grafik dizayn yo'nalishida eng talab kuchayib borayotgan yo'nalishlardan biri. Nega deydigan bo'lsak, bu narsaning sababi hozirda barchamizga ayon ijtimoiy tarmoqlar qanchalik darajada rivojlanib ketayotganligi. Buning natijasida raqobat oshgani sari ishlab chiqaruvchi, xizmat ko'rsatuvchi bizneslar bozorda saqlanib qolish, oyoqqa turish va eng asosiysi iste'molchilarning ishonchini qozonish uchun ijtimoiy tarmoqlardan keng foydalanishmoqda. Bu esa ularga vizual kontentlar juda ham ko'p kerakligini bildiradi. Natijada esa ularga SMM dizaynga bo'lgan talab yuqorilab boraveradi. Endi Najot ta'limning SMM dizayn oyligiga keladigan bo'lsak, biz mana shu barcha yo'nalishdagi SMM dizaynga taalluqli barcha yo'nalishdagi dizaynlarni ko'rib, tayyorlab chiqamiz. Bularga SMM postlardan boshlab Instagram story dizaynlar, carousel dizaynlar, motion SMM dizaynlar va internetlardagi turli o'lchamlarda SMM banner dizaynlar kiradi. Mutaxassisligimizni 2-oyga keldik. Bu oyda biz poligrafiya va qadoq dizaynini o'rganamiz. Poligrafiya va qadoq dizayni dizayn sohasidagi eng ko'p uchratiladigan va eng ko'p ishlatiladigan dizayn yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Ko'chadagi bannerlar, reklamalar, turli mahsulot qadoqlari, flyer yoki bo'lmasa tashrif qog'ozlarini biz ko'plab darajada uchratamiz. Bularni hammasi mahsulotlarni reklamasi uchun va bozorda o'z o'rnini topishi uchun xizmat qiladi. Bir oy davomida biz sizlar bilan poligrafiya va qadoq dizayni yo'nalishida turli mahsulotlarni dizaynini tayyorlash, printdan chiqadigan mahsulotlarni dizaynini tayyorlash bilan birgalikda ularning xato va kamchiliklarini o'rganish, tahlil qilish va dizayn bo'yicha to'g'ri yechim berishni o'rganamiz. Demak, biz mutaxassislik bosqichining 3-oyiga yetib keldik. Biz sizlar bilan 3 va 4-oylar davomida branding bo'limini ko'rib chiqamiz. Branding bu biror bir brendga, xizmat turiga yoki ishlab chiqaruvchi kompaniyalarga qiymat qo'sha olishdir. Bu qanaqa amalga oshiriladi desangiz, unga o'ziga yarasha image, ranglar, logo, identity, brand book va uni strategiyalar ishlab chiqilib, bularni amalga oshirish jarayoni branding bo'ladi va branding to'g'ri amalga oshirilsa, u ma'lum bir brand darajasiga chiqadi. Brand deganda tushunishimiz kerak bo'lgan narsa esa ma'lum bir iste'molchilarning ongidagi ma'lum bir brandga, mahsulotga, xizmat ko'rsatishga yig'ilgan hissiyotlar jamlanmasidir. Keling, buni misol bilan ko'rib chiqamiz. Misol uchun Apple brandi. Apple brendi bu sizga ustunlik beradigan va ustunlik sotadigan brendlar qatoriga kiradi. Ya'ni siz Apple mahsulotini tutganingizda, uni sotib olganingizda boshqalardan ko'ra yaxshiroq, chiroyliroq va mukammalroq gadget sotib olganligingizni his qilasiz. Aynan branding mana shu hislarni sizga to'g'ri yetib borishida yordamchi bo'ladigan bo'limdir. Ko'pchilikda branding faqat logodan iborat degan tushuncha hosil bo'lgan. Ammo aslida brendingning ichida qanaqangi bo'limlar borligini hozir ko'rib chiqamiz. Branding ichida analiz, strategiya, unga aniq rejalar tuzish, kompaniya maqsadlaridan tortib, uni ranglari, imijlari, har xil shakllari, naqshlari va logolari barchasi brendingning ichiga kirib ketadi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, logo bu joyda kichkinagina bo'limni tashkil qiladi.
brandingni o'zi bo'ladigan bo'lsa, juda ham katta bo'limdir. Va aynan shuning uchun brandingni faqatgina bir dona dizaynerning o'zi emas, butun boshli jamoa amalga oshiradi. Bu joyda, ya'ni branding jamoasida dizaynerning o'rni bu logo, identika ranglar va har xil patternlar bilan ishlashdir. Demak, branding jamoasida faqatgina dizaynerdan tashkil topadigan jamoa emas. Balki uning ichida analitik, strateg, marketologlar va copywriterlar, targetologlar bo'lib ishlashadi. Biz sizga brandingni aynan dizayn bilan bog'liq bo'lgan qismlarini o'rgatamiz. Va shu bilan birgalikda strategiya bu tomonlarini va boshqa jamoa a'zolari bilan ishlashda kerak bo'ladigan barcha ko'nikmalarni ko'rib chiqamiz. Brandingni aynan 2 oyligi sabab bo'lsa, bu mijozlar bilan qanaqa qilib ishni boshlashdan tortib, ularni ketadigan jarayonlari, jamoa bilan ishlashdagi bo'ladigan har bitta bo'limlar va aynan sizga yuklatilgan mas'uliyatlar, kasbdagi majburiyatlaringiz va u ishni mijozga topshirishgacha bo'lgan barcha bilimlarni ko'rib chiqamiz. Bunda siz branding jamoalarida qo'rqmasdan ishlay oladigan va o'zingiz ham yakka holatda logolar, identika, brand booklar tayyorlay oladigan dizayner bo'lib yetishasiz. Va kursimiz oxiriga kelib, biz siz bilan birgalikda ishga kirish bo'yicha maslahatlar, jamoada ishlash bo'yicha maslahatlar va o'zingiz shaxsiy rivojlanish bo'yicha kerak bo'ladigan barcha maslahatlarni shaxsiy tajribamizdan kelib chiqqan holatda sizlarga ulashamiz. Va bu sizlarni keyingi dizayn karyerangizda asqotishiga ishonamiz. O'ylaymanki, yangilangan grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha sizga yetarlicha ma'lumot berib o'tdik. Biz shu joygacha kelgan tomoshabinlarga alohida rahmat aytamiz. Agar siz dizaynga qiziqsangiz, bu sohada o'zingizni ko'rsangiz va haqiqiy ma'noda shu kasb egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, biz sizni Najot ta'limda kutib qolamiz. Imtihon topshiring, undan muvaffaqiyatli o'ting va biz bilan birga ta'lim olishni boshlang. Sizni albatta kutamiz. Ha, aytgancha, imtihonlar mantiqiy, tahliliy fikrlash, shu bilan birgalikda ingliz tilidan bo'lib o'tadi. Najot ta'lim.